Qo'l mehnati bilan g'ish quyilyapti birodarlar. E'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz oxiriga qadar ko'rsangiz, narxi, dastavkalari hamma yog'i bor. Assalomu alaykum. Chimyon o'z kanalining aziz obunachilari, zo'yoqindan bizga kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga dushanba. Xo'p, birodarlar, mana bu gaz 53 larmi shular? Gaz 53 lar. Ha, adashmasam shunaqa, gaz 53. Nechta oladi mana shu mashina? 2,5 mingtagacha oladi. Og'daraveradi. Ha. Dastavkasini kilometriga qarab kelishamiz. Dastavkasi kilometriga, uzoq yaqiniga qarab kelishiladi. Xoni bir xil yuklanadi, kilometriga qarab puli kelishiladi. Hisob. Mana. Bu yuklovchilarga alohida o'z pul berasiz? Alohida. O'z rozi qilasiz. Borgandan keyin tushirib bermaysiz-a siz? Yo'q, yo'q, o'zlari. Xohlasin to'kib oladi, xohlasin tushirib oladi. Tushirib oladi. Xo'p, mana hozir qurigan g'ishni yuklashyapti. Hop, endi hozir quyilayotgan holatiga darov borib ko'rsatamiz. Qanday loy bo'lyapti, nimalar bo'lyapti. Xullas, mehnat qilyapmiz. Tirikchilik. Tirikchilik. Hop, mana ko'ringlar, g'ishlarni birodarlar. Razmerlarini ham aytib o'tkazamiz. Tog'alarimiz, akalarimiz ishlashyapti. Hormanglar, hurmatga baraka. Mana qarang, jamoldan aka. Halol pok. Bitti. Hop, bir kunda necha mingta quyishyapti? Bir kunda aka har xil 15 mingtadan tortib 10 mingtagacha qish quyiladi. Bollar quyilyapti? Bollar quyiyapti. Xo'p, mana yuklovchi opalarimizni o'z rozi qilasiz. Shopirlarni o'z rozi qilasiz. Shopirlarni olgan odam rozi qiladi. Misol kelishiladi bu. Dastavkasini o'zi, men hozir dastavkasini qo'shib aytsam, qimmat tuyuladi. Men o'zimni qishimni narxini aytaveray. Dastavkasini gaplashaveraylik. Dastavkasini o'zlari bilan. Hop, yuklab berish o'shanda sizdan bo'ladi. Mendan bo'ladi. Yuklatib berish mendan bo'ladi. Yuklatib berish sizdan bo'ladi. Mana taniyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Musofirda aka ukalar. Xohlasa mana imorat qilayotganlar uchun qo'ldan kelgancha mehnatlar bo'lyapti. Ha-ha. Ketdik. Mana qurgan g'ishlar. Hop. Necha bilan yuklayapmiz deydi? Shoira xolam ko'ryapsizmi, Shoira xolam? Qiziquvchan ayolda zamon bilan tellashib yuradi. Zamonga ham nafas yuradi, demak. Hop, mana g'ishlar birodarlar mana. Ko'rdingizmi? Yaxshi ko'st emas. Quribdi. Bu necha pul endi, mana qarang. Jamoldan aka, topishtirib aytaymi? Xolim yopishtirib ayting, xolim olib qochib ayting. Sotilayxon qilib ayting, sotilayxon qilib. 360 so'm kami bor. Oz mos kami bor. 360 so'mdan kami bor, kelishiladi. Dastavkasi bag'i ketaveradi. Uzoq yaqiniga qarab. Vodi bo'ylab kelishiladi. Vodi masha Farg'ona bo'yicha. Telefon qilsa bo'ldi. Telefon qilsa bo'ldi, kelishtirib hamma. Telegramdan olsa-chi, Telegramdan. Telegramdan ham bo'laveradi. Telegramdan ham bo'laveradi. Ketdik. Endi hozir g'ish quyishayotganlar ko'rsatib qo'yamiz birodarlar, ketdi. Jamoldin aka, qarang. Mana g'ish. Ot to'tdan. Mana mana shunaqa qilib tupoq ustiga tashlasa umuman sinmaydi. Mana. Ko'ryapsizmi? Ha. Mana. Mana, oting yana. Mana. Behijolat, xudo xolasa. Alo. Mana g'ishlar singan birodarlar, o'zim ham otib ko'rdim, mana ko'rdingizmi? Xullas, birodarlar, qo'l mehnati bilan quyilayotgan g'ishlar. Ha, telefon raqamlari sarlohada bo'ladi. Telefon qilaverasizlar. Va chegaralanmagan miqdorda, cheklanmagan miqdorda kelishiladi, olib borib berishadi. Oldin aka, mana bo'lmagan. Mana do'stlarim mehnat qilyapti. Mehnat qilyapti. Sizdan ugina, bizdan duguna deydi-yu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizdan ugina, bizdan buguna deydi. Duguna demaydi. Duguna so'zi ham bormi? Ha, bizda ashnaqa. Mana. Mash kilosi necha kilo aka mana shu? Hozir 6 ta qolib, biz necha kilo tarmin? Bir dona g'ish 5 kilo. 5 kilo 30 kilo. Qolib alohida kilosi. 30 kiloni ko'tarib kelishdi ayting. Oson bas. Yaxshi tinnoq chiqargan, ha, zo'r chiqargan. To'ri buchida yorilgani yo'q-a, mana qo'llarini ichidan yorilgani yo'q. Xudo xolasa. Samsungda ishlaydi, Samsung ishlar ekan loydi. Loyni pishirib, klyonkaga tashab beradi. Ha. Klyonkadan yana chopib, ishlanib, o'zlari olaveradi. O'zlari olib quyilaveradi. Aka Xormi. Salomat bo'ling. Necha pul endi bitta g'ish? Bitta g'ishimiz 120 so'm quyyapmiz. 120 so'm.
Hop. Bir günde neçə taşıyırsınız? 1.5-2000 taşıyır. 1.5-2000 taşıyırsınız. Tanjonu sağ olmasın. Şimdi holatga qarab taşıyırsınız. Hı hı. Hazır neçə taşıyırsınız? Hazır 500 taşıyə vardı. Neçədə başladınız? Bir saat boldumu başlayganız? Hı. Şaşılmay urunsuz 1000 taş da taşar ekansız, 2000 də var ekanda. Hı. Bahra uyğa ketəsən. Kəm bu mən? Getdi götərinçi. 30 kilo var ekanda. Mana şu qalıb 6 tali qarayın. 30 kilo. Belam bulmay qolar aka, bel. Ha endi oson mehnat o'zi yo'q-ku. Yap yo'q, rahmat. 120 so'mdan quyishyapti ekan. Bir kunda 1.5-2000 ta quyishar ekan. Endi yomon bas, barakasini bersin, kuch-quvvat bersin bularga. To'qsalar etamiz, etasizlar, xudo xolasa. Xudo xolasa. To'q qilsa, xudo xolasa boramiz. Qo'ldan kelgancha Jamoliddin aka xalqqa qancha yordamimiz tegsa, biz shuncha xursand. Gap yo'q. Biz ham shuni orqasidan. Endi qarang-da do'stlar, bir narsani aytaman. 120 so'mdan bularga berishadi. Shopirga bermas ekansiz, juklatib berasiz. Betda turpoqni pulga olasiz. Turp, mana qarang. Turpoq, turpoq, loy, loy qildirasiz Samsungda. Bollar quyishadi, yuklatamiz, yuklatasiz. Joy olamiz, maydon. Ha, maydonda ham arendaga olasiz. Arenda, ha, o'zimizniki bas. Arendani ham pulga olasiz. Arendani ham pulga olamiz. Maydon, misol, loyni ham Samsungda qildirasiz. Hamma yo'q, hisob kitob qilsa o'zi olgan afzal. Vaqtini o'tkazmaydi. Tayyor g'ish boradi. Siz bilan siz bilan shunda nima qiladiki, mana hozir tushunishim bo'yicha g'ishni narxini kelishadi, yuklab berasiz, borgandan shopirni pulini bersa bo'ldi. Addenni shopirni pulini beradi. Xo'p bo'ladi. Lekin kelib o'zi g'ish yuklamaydi olgan odam. Ha. Hisob. Faqat pulni sanaydi xolos. Tas-tas pulni sanasa bo'ldi. Aka salomat bo'ling. Sog' bo'lsin aka. Rahmat, kam bo'lmanglar shunchalik. Uzoq yaqinga qarab kelishaveramiz. Bemalol mana shu Farg'ona bo'yicha telefon qilishaversin. Andijon Namangan-chi? Yo'q, qimmatga tushib ketadi. Namanganlarga ham bo'ladi, prosta dastavkasi oshib ketadi. Ularga dastavka oshib ketadi. Ha. Qurilish qilayotgan birodarlar, mana qo'l bola olayotganlarga mana. Xo'p, telefon raqamlari. Mana uni ham mana devorni maytini olib qo'ying-da Jamoliddin aka. Ikki g'ishdi. Ikki g'ish. Mashinani ham o'zimiz quyganmiz. Ha, maytini qarang. Mashetga hazlakam yomg'ir qor tushmaydi. Ha, to'g'ri. Bir dona mana uygan joyi yo'q. Ha. O'zimiz quyganmiz. Bo'ldimi? Hisob. Yaxshi, ikki g'ish urilgan ekan-a? Pirs g'ish erib ketadi yomg'irda. Ha. Bu erimaydi. Chunki erimaydi deng. Samsung buni qilib pishirib beryapti-da buni. Ha. Pishirib berganlik hisobiga xudo xolasa u iymaydi. Xo'p. Nech bildan endi? 360 so'm. Kami bor. Oz-moz kami bor. Kelishtirib beraman. Nomerni ayting. 99-li. 99-li. 481. 481. 65-75. Salomat bo'ling. Musofirda aka-ukalarga salom. Salomat bo'lasiz. Allohning panohida bo'linglar, aziz vatandoshlar. Hurmatli obunachilar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana ko'rishamiz.